90 91'li 125 29 77 bitti olsun da. Ravşan o ya. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Ravshan aka? Sizmisiz? Sog'indim. Man Viloyman. Man Viloyman. Ravshan aka hazillashyapsizmi? Yani yok, kimga deryapsiz? Ravshan aka sizmisiz? Ravshan aka deb turyapman. Alo. Eshityapman. Jonim, sizni sog'indim, qayerdasiz? Adashib qoldingiz-ku. Voy, nimaga adashaman, Ravshan aka, jonim. Kimsiz? Tursigingizni bilaman, qanaqaligini. Hali esizdami oldingi gulli gulli tursa kelib kelgansiz, orqangizdan to'tta ari quvlab kelgan. Normalni gapir, kim qiz? Hali bahorda kelgandingiz gulli gulli tursa kelib 25 ta ari orqangizdan quvlab kelgan asalari. O'zingni nima kimsan deyapsan? Men Viloyman. Boshqasiga teryapsan. Ravshan aka emasmi bu? Ha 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 ha.